Assalomu alaykum aziz dindoshlar, 63-chi darsimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda to'xtash belgilari degan bir katta bo'lim boshlayapmiz. Xuddiki matlar, vaqf qoidalari va shunga o'xshagan katta bo'limlarga o'xshagan bu ham bir bo'lim hisoblanadi. Ya'niki, bo'limimizning nomi to'xtash belgilari deb atalar ekan. U bir nechta darslarga bo'lingani uchun bugun birinchi qismini o'tamiz. Shu aytib o'tganimdek, bir nechta darslar mobaynida sekin-sekin o'rganishni davom ettiramiz. O'zi to'xtash belgilari nima uchun kerak va Qur'oni Karimda ular qanaqa bo'ladi? Keling, birinchi navbatda Qur'oni Karimdan shuni ko'rib, xulosa qilib olamiz, keyin darsimizni boshlaymiz. Diqqat qiling, biz hozir Qur'oni Karimdan misollar ko'ryapmiz. Siz auzu bismillah bilan o'qishingiz kerak bo'ladi. Biz hozir Qur'oni Karimning 4-betidamiz, ya'ni Baqara surasini ko'ryapmiz. Xo'p, bugun o'tadigan mavzumiz nimadan iborat? Qarang, Qur'oni Karimda masalan mana quyidagi belgichani ko'rgansiz. Mana qarang, sotchaga o'xshaydi. Buni ismi sotcha deyiladi. Yoki bo'lmasa mana jim harfi. Mana qarang, quyidagi belgichi. Yoki bo'lmasa mana bu yoqda joylashgan. Qarang mana. Bu tarafda mana. Sal kamerani yaqinlashtiraman sizga yaxshiroq ko'rinishi uchun. Mana qarang, kamerani yaqinlashtirib oldim. Mana e'tibor bersangiz mana. Quyidagi mana jim belgichasi. Mana Qur'on Karimda siz menimcha ko'p ko'rgansiz. Shu nimani anglatadi? Misol uchun yoki bo'lmasa mana maytda sotchaga o'xshagan belgi bor, mana sot harfiga o'xshagan belgi bor. Mana shundaqa bir nechta belgilarni bugungi darsimizda o'rganamiz. O'sha belgilarning ismi to'xtash belgilari deb ataladi ekan. Endi bular bir nechtani tashkil etadi. Shu darsimiz davomida sekin-sekin o'rganib boramiz. Qarang, o'zi bular nima uchun kerak va nimaga qo'llaniladi degan savolga kelsak. Masalan, tasavvur qilingda, mana biz hozir Baqara surasini o'qiyapmiz. Oyat bu yerdan boshlangan, to'g'rimi? Masalan, mana yakadu deb boshlangan. Yakadu deb boshlangan, to'g'rimi? Bu yerda yakadu degan so'zdan boshlab o'qish kerak. Mana bir boshdan o'qib ketaverish kerak, ketaverish kerakda to oyat qayta tugagan. Oyat mana shu yerda tugagan. Ya'niki shuncha qarang. Shuncha joyini bir nafasda o'qishda o'zi bo'lmaydi. Masalan, Ixlos surasiga o'xshab kichik-kichkin oyatchalar bo'lsa ekan, oyatchalar bo'lsa, ularni biz bemalol o'qiy olamiz, ha? Masalan, Allohus somad. Ana kichkina oyat masalan Ixlos surasi. Lekin bu qarang, bitta oyat naqadar uzun. Buni bitta nafasda o'qish qiyin. Shuning uchun quyidagi belgichalar o'ylab topilgan. Hozir shularni bir boshdan boshlab batafsil tanishamiz. Daftarga qaytamiz. Biz daftarga qaytdik, to'xtash belgilari degan mavzumizni boshladik. Qur'oni Karimdan ko'rsatdi, mana birinchi belgicha bu sotcha deb ataladi, kichik sotcha. Ya'niki sot harfini shu kichkinacha holatda kelish. Qarang, bu belgi o'zi nimani bildiradi? Bu kichkina sotchamiz to'xtash mumkin, ulab o'qish afzal degan ma'noni bildiradi. Tushunarlimi? Demak, nimani bildirar ekan? Quyidagi belgicha to'xtash mumkin, to'xtasa bo'lar ekan. Ulab o'qish esa afzal degan ma'noni bildirar ekan. Hisob qildingizmi? Mana qarang, sotcha to'xtasa mumkin, ulab o'qish afzal. Bu nima degani? Hozir men Qur'ondan ko'rsatmas, hisob qoling. To'xtash mumkin, ulab o'qish afzal. Qur'onga qaytamiz. Biz Qur'oni Karimga qaytdik, qarang. Masalan, siz 19-chi oyatni o'qishni boshladingiz. Masalan, maytdan boshlab o'qib kelyapsiz-da, o'qib keldingiz, qarasiz, mana shu belgicha kelib qoldi. Bu belgi nima dedim? To'xtash mumkin, ulab o'qish afzal degan belgi. Ya'niki nima degani bu? Masalan, siz oyatni o'qib kelyapsiz-da, mana shu yerga keldingiz, mana qarang. Abasorohum dedingiz. Mana shu yerda abasorohum deb to'xtasiz bo'ladi. Ya'niki u oyatni o'qib kelasiz, abasorohum, to'xtaysiz, nafas olasiz. Chunki nafas yetmay qolishi mumkin-da, qarang, oyat uzun. Mana. Oyat mana bu yerdan boshlangan, o'qib kelyapsiz. O'qib kelyapsiz-da, qaradingiz, abasorohum, nafasingiz tugadi. Abasorohum, nafasingiz tugab qoldi. To'xtaysiz. Nega? Chunki quyidagi belgicha nimani bildiradi? To'xtash mumkin, ulab o'qish afzal. Nafasingiz tugab qoldimi, shu oyatda bemalol to'xtasiz bo'ladi. Bu belgilar qarang, Qur'oni Karimda uzun-uzun oyatlarni to'xtashni ham bildirar ekanda. Demak, mana shunaqa belgichani ko'rib qolsangiz, bundan keyin xohlasangiz shu yerda to'xtang. Qoidada aytib o'tdim, to'xtash mumkin, ulab o'qish afzal degan ma'no bildirar ekan-ku. Nafasingiz tugab qolsa to'xtang. Abasorohum, nafas oling. Keyin kullama deb keyin davom o'qib keting. Agar nafasingiz yetsa, oyatni o'qib kelyapsiz, qarang. Abasorohum kullama deb o'qib ketavering. Nafasingiz yetsa, ulab o'qish afzal, juda yaxshi, o'qib ketavering. Lekin ulab o'qiyman deb nafasingiz yetmay qolib, mana bu yerda o'rtalarda to'xtab qolmang-da. Xo'pmi? Qarang, siz maytdan boshlab o'qib kelyapsizmi, oyatni boshdan o'qib kelyapsiz, nafasingiz tugayapsiz, to'g'rimi? Nafas olishingiz kerak-ku. Shuning uchun mana shu yerda to'xtang, chunki to'xtash mumkin bunda. Abasorohum deb to'xtang, nafas oling.
kullama deb keyin davom qilib Agar aytib o'tganimdek, nafasingiz yetsa, absaruhum kullama deb ulab o'qib ketavering. Qisqa qilib aytganda, quyidagi sotchamiz to'xtash mumkin. Shu sotchani ko'rib qolsangiz, mana shu absaruhum deb to'xtang xohlasangiz, nafasingiz yetsa, absaruhum kullama deb o'qib keting qo'shib. Tushunarlimi? Birinchi belgimiz shu. Xo'p, bu yerda mana bu sotchadan Qur'oni Karimda juda ham ko'p mana. Masalan, e'tibor bersangiz mana, bu yerda ham bor mana. Mana bu yerda e'tibor bersangiz Lakum, xohlang, to'xtang. Agar nafasingiz yetsa, lakum fala deb o'qib ketavering qo'shib. Tushunarlimi? Bu belgicha, demak, xulosa qilsak, to'xtash mumkin ekan, ulab o'qish afzal degan ma'noni bildirar ekan. Bu narsa o'zingizni holatingizdan kelib chiqadi. Nafasingiz tugab qolsa, lakum deb to'xtang. Nafasingiz yetyaptimi? Lakum fala deb qo'shib o'qib ketavering. Tushunarlimi? Birinchi belgimiz kichik sotcha ma'nosi to'xtash mumkin. Ulab o'qish afzal degan ma'noni bildiradi ekan. Endi keyingisini ko'ramiz, ikkinchi belgini. Daftarga boyagi oyat yozib qo'ydim, mana 4-bet deb o'sha oyatni mana yozib quyidagi belgichani suyuq qilib qo'ydim Qur'oni Karimdan. Keyingisi, ikkinchisi jim. Jim harfi bu ham shu oyatni ustiga keladi, ma'nosi nima? To'xtash, to'xtamaslik ixtiyoriy. Xohlasangiz to'xtaysiz, xohlasangiz to'xtamaysiz. Hozir Qur'oni Karimda 4-betdan Shunga misol ko'ramiz birgalikda. Eslab qoldingizmi? Jimcha to'xtash, to'xtamaslik ixtiyoriy. Hozir Qur'onga qaytamiz yana. Biz yana Qur'oni Karimga qaytdik. Yana shu 19-oyat 4-betdagi bunday o'qib keldik. O'qib keldik, sotchani tanishdik. Bitta to'xtash mumkin, ulab o'qish afzal ekan. Yana o'qib ketyapmiz, Mana jimcha kelib qoldi. Jimcha endi oyatning uzunligini qarang. Mana shu yerdan boshlanyapti, bir nafas o'qish kerak-ku, to shu yergacha. Bu jimcha aytib o'tganimizdek, to'xtash, to'xtamaslik nima? Ixtiyoriy. To'xtash, to'xtamaslik ixtiyoriy bo'lgandan keyin, endi holatdan kelib chiqasiz. Bu yerda oyat uzunroq bo'lsa, nafasingiz sugab qolsa, qomu deb to'xtang. Chunki jimcha ma'nosi nima edi? To'xtash, to'xtamaslik ixtiyoriy. To'xtaganda ham lekin o'sha vaqf qoidalari, madlarga rioya qilinadi. Masalan, bitta qanday to'xtaradi? Vaqf so'zda kelib, o'zida hech qanday belgi bo'lmasdan, undan oldingiz dommalik bo'lsa, cho'zib o'qiladi. Mattabiiy. Vaqf qoidasiga ko'ra, cho'ziq bilan tugagan so'z cho'ziq bilan to'xtaladi. Ya'ni bitta jimda to'xtamoqchimiz, to'xtashning qoidasi bor ekan. Cho'ziq bilan tugayaptimi? Cho'ziq bilan to'xtaysiz. Shunda qomu deb to'xtaysiz. Bu aytib o'tganimdek, jim to'xtash, to'xtamaslik ixtiyoriy. Agar nafasingiz yetsa, ulab o'qib ketavering. Qomu deb Kimde pastga tushib, yana bitta vala visha deb qulab ketib o'qib ketavering. Lekin nafasingiz tugab qolsa, nafasingiz yetmasa, qomu deb to'xtang, nafas olg'ang, keyin oyatni davom ettiring. Tushunarlimi? Demak, jimchani ma'nosi nima ekan? Jimcha to'xtash, to'xtamaslik ixtiyoriy. Xohlang, to'xtang, xohlang davom eting. Masalan, mana aytdim, kelyapti mana. Va absarihim. Xohlang, nafasingiz tugadimi, to'xtang. Va absarihim to'xtang nafas olvang. Keyin yana boshqatdan nafas olib innalloha deb davom eting. Agar nafasingiz yetyaptimi, ulab o'qib ketavering. Chunki to'xtash to'xtamaslik ixtiyoriy bunda. Masalan, nafasingiz yetyapti, qarang. Va absarihim innalloha. Ha? Masalan, nafas yetyaptimi, ulab o'qing. Marhamat. Nafasingiz yetmayaptimi, to'xtang. Va absarihim to'xtang nafas olvang. Keyin davom eting. Chalya, belgilarni ko'ryapsizmi? Naqadar yaxshi. Chunki ayrimlarda bitta nafasni o'qishga, masalan, nafas yetmay qolishi mumkin. Shuni hisobga olib belgilar o'ylab topilgan. Chalya. Mana bu yerda ham bu sotchada bu nima edi? To'xtash mumkin, ulab o'qish afzal edi. A jimcha esa hozirgi nima ekan? Jimchani ma'nosi to'xtash, to'xtamaslik ixtiyoriy ekan. Ikkitasini o'rgandik-a, hozir yana bitta belgini o'rganamiz. Biz yana daftarga qaytdik. Birinchisi sotcha to'xtash mumkin, ulab o'qish afzal degan ma'no bildirar ekan. 4-betda misol yozib qo'ydim. Ikkinchisi bu jim. Jim harfi to'xtash, to'xtamaslik ixtiyoriy ekan. Xolasiz to'xtaysiz, xolasiz to'xtamaysiz. Bunga ham 4-betdan misol yozib qo'ydim mana. Bunga ham misol yozdim. Xo'p, keyingisi. Keyingisi 3-belgimiz quyidagi endi mana qof. Qof harfi Bu nimani bildiradi? Bunga e'tibor bermaysiz, adashib yozib qo'yibman. Qarang, bu qof belgisi. Qof belgisi, qarang. Ulab o'qish mumkin, lekin to'xtashlik afzal degan ma'no bildirar ekan. Demak, qof nima ekan? Ulab o'qish mumkin ekan, lekin to'xtashlik afzal ekan. Qur'oni Karimdan 18-betda misol ko'ramiz. Qof belgichasi ulab o'qish mumkin, lekin to'xtashlik afzal. Tushunarlimi? Qof.
ўлаб ўқиш мумкин экан, тўхтасак лекин афзал бўлар экан. Шу белгини кўрамиз. Бети 18-бетга ўтамиз Қуръони каримдан. Биз Қуръони каримнинг 18-бетига қайтдик. Қоф белгичасини кўриш учун мана экранни яқинлаштираман, қаранг. Mana qof belgichasi. Bular e'tibor bersangiz, mana qarang, so'zlarning ustida yoziladi mana. Masalan, bu belgichi nimani bildirar ekan? Ulab o'qisa bo'lar ekan, lekin to'xtagan afzal ekan. Masalan, qarang. Bu oyat qaytdan boshlangan. Oyat u maytdan boshlangan ekan. Masalan, endi maytdan boshlab o'qib kelyapsiz, manaqa keldingiz. Bu belgichani ko'rib qoldingiz, qof belgichasini. Qof belgichasi ma'nosi nima edi? Ulab o'qish mumkin, lekin to'xtagan afzal. Shuncha to'xtaymiz, qarang. Aya Qarang, o'zi bu tamarbut edi, usti nuqtalari bor edi, o'zi o't deb o'qilish kerak edi, lekin to'xtaganimiz uchun vaqf qoidasi bor edi, kelsizdami? Tamarbut bilan to'xtasak, tamarbut nimaga aylanib qolardi? Hechaga aylanib qolardi. Shuncha mana qani to'rt burchakka olyapti mana. Ustidagi tamarbutdan nuqtasini olib tashlaysiz, hega aylanadi deyapti, Qur'on aytayapti, ishora qilyapti sizga. I ustidagi 10 tanvinini ham olib tashlaysiz, vaqf qoidasiga ko'ra. Ustida fatha, kasr, domma bo'lsa to'xtagan paytimizda hammasini olib tashardik-ku. Shuning uchun betga olib tashlaysiz. Shunda o'rniga sukun qo'yib qo'yasiz. Qof o'zi to'xtash afzal ulab o'qsa bo'lardi-ku. Shuncha to'xtaymiz. O'qib kelyapsizda. Aya. Ana. Chunki qof belgisi nima edi? Aytib o'tganimdek, to'xtagan afzal ulab o'qish mumkin deb. Ulab o'qsangiz, mana belgilari hammasi o'qiladi. Tushunarlimi? Mana belgilar t deb o'qiladi ulab o'qsangiz. Ya'niki qanday bo'ladi shunda? Ayatun. Yana o'sha nunni qoidalariga e'tibor berasiz. Chunki qanaqa ana sukunlik nun harfidan keyin 15 ta harf kelib qolsa ixfo qoidasiga tushadi-ku. Shuning uchun ulab o'qisangiz bularni olib tashlamaysiz mana ularni. O'zida o'qiladi. Ya'niki ayatun kazalika deb o'qib ketaverasiz. Lekin to'xtamoqchi bo'lsangiz mana olib tashlaysiz. Aya Chalib, boshini aytaman, qarang. To'xtamoqchi bo'lsangiz, vaqf qoidasiga ko'ra, bu tamarbutingiz xga aylanib qolib, ustiga xalos olib tashlaysiz. Aya deb to'xtaysiz. Lekin ulab o'qsa ham bo'lar ekan-ku mana qofchada. Ulab o'qimoqchi bo'lsangiz, o'zingiz o'qiysiz. Ya'ni ayatun kazalika tun ihfo. Ihfo qoidasi, chunki ihfo bu. Sukunlik nun harfidan so'ng 15 ta harfdan bittasi kaf harfi kelyapti. Chalib. Lekin bitta to'xtagan afzal, chunki Ko'rib turibsiz, oyat birinchidan uzun, ikkinchidan qofdi. O'zi xossasidan kelib chiqyapti, to'xtagan afzal deyapdim, to'xtagingiz yaxshi. Aya deb to'xtang, bo'ldi. Bugun azizlar, sizlar bilan 3 ta belgini ko'rib o'tdik, hozir daftarga qaytamiz. Aytib o'tganimdek, bugun sizlar bilan to'xtash belgilaridan 3 tasini ko'rdik. Birinchisi sot. To'xtash mumkin, ulab o'qish afzal degan ma'no bildirar ekan. Qur'ondan oyat yozib qo'ydim bitta misol. Ikkinchisi jim harfi. To'xtash, to'xtamaslik ixtiyoriy degan ma'no bildirar ekan. Uchinchisi nima ekan? Uchinchisi bu qof harfi, bu ham ulab o'qish mumkin, lekin to'xtash afzal degan ma'noni bildiradi ekan. Keyin tagiga qarang, yozib qo'ydim. Mana e'tibor bering. Tagiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, mana diqqat. Madlar va vaqf qilish qoidalariga rioya qiling deb yozib qo'ydim. Sizga yugasifi bo'ladi. Mana shu 3 ta o'tganimizga 2 ta misol yozib keling. 2 ta misol topib kelasiz. Sotga 2 ta, mana shunaqa yozib qo'yasiz. Keyin jimga 2 ta, mana Qur'ondan misol betlari bilan iloji bo'lsa oyat raqamini yozib qo'ying. Keyin 3-uchinchisi qof harfiga 2 ta misol mana har biriga yozib kelasiz. Keyin shu to'xtayotganda Qur'oni Karimda nimaga e'tibor berish kerak ekan? Madlar va vaqf qilish qoidalariga e'tibor berish kerak ekan. Masalan, ustida sukun bo'ladigan bo'lsa, olib tashlanadi vaqfga ko'ra. Uni batafsil keyingi darsimizda o'tamiz. Sizga nugasi bo'ladi, ikkitadan misol yozib kelish hamda shu madlar va vaqf qilish qoidalari degan mavzumiz bor edi-ku, shuni yaxshilab qaytarib kelishingiz kerak bo'ladi. Keyingi darsimizda yana davomini o'tamiz, xudo xolasa. Bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetdi.